Biz uchun haqiqiy sarguzashtimiz Qatarda boshlandi. Chunki bizning maktabimiz, ota-onamiz va davlatimiz bizga ishonadi. Birinchi borganimizda hammamizda hayajon bosdi. Men ustozlar bilan uchayotganimda men haliyam shokda edim. Yurtimizni, o'qituvchilarimizni, o'rtoqlarimiz, oilamiz yuzini yorug' kelishimiz kerak deb juda ham xavotir oldik. Bu maktab bizga shunaqa sharoitlar bergan uchun juda ham kattakon rahmat. 800 ta komandaning ichidan eng top 25 taning ichida bizning komandamiz ham joy oldi. Va eng quvonarlisi shuki, Assalomu alaykum, ismim Mahbuba. Registon maktabining 10-C sinf o'quvchisiman. Biz aprel oyida The World Scholars Cup Olimpiadasida Toshkent shahrida ishtirok etdik. U yerda juda ham yaxshi rezultatlar ko'rsatib, Qatar shahriga yo'llanma oldik. Biz uchun haqiqiy sarguzashtimiz Qatarda boshlandi. Добрый день, меня зовут Бабур Абусадиков, я учусь в 6 F-классе школы Регистан. Благодаря этому мероприятию, этому соревнованию я смог впервые вылететь за границу и поучаствовать в таком соревновании на уровне Европы и Африки и так далее. Assalomu alaykum, men ismim Tursunboyev Hasan, men 10-sinf o'quvchisiman. World Scholars Cup'da qatnashib, Regional Round'da yutib, Globalga chiqqanimiz bilganlikdan keyin biz qattiq tayyorlanishni boshladik. Ertalab soat 9 dan soat 3 gacha bizni ustozimiz kelib darslardan ozod qilib bizni qattiq tayyorlantirdi. Debat har bitta bo'limga qattiq fokus e'tiborimizni qaratdik. Assalomu alaykum, mening ismim Halilulloh Abdurashidov va men 10-sinf o'quvchisiman. Bizning maktabimiz Qatarda bo'lib o'tgan Global Round Olimpiadasida Yelga yo'llanma qo'lga kiritdi. To'g'risini aytsam, Qatar shahriga borish, bu olimpiadada qatnashish, bu olimpiadaning bir a'zosi bo'lib qatnashish umuman tasavvurimga kelmagan edi. O'ylamagan edim. Shunaqa jamoaviy olimpiada bor, umuman xabarim yo'q edi. Keyin shu Registon maktabi bizani bu bilan ta'minlab berishdi. Registon maktabi bizga o'qituvchi ta'minlab berishdi. O'qituvchilarimiz hammaligi bizani podдержка qilib, darslardan ozod qilib, tayyorlanishimizga vaqt ajratib berishdi. Bu uchun juda ham xursandmiz. Shu o'qituvchilarimiz, o'rtoqlarimiz, oilamizni qo'llab-quvvatlashi bilan biz uchun yanada katta eshiklar ochildi. После церемонии открытия мы смогли попутешествовать по Катару, мы смогли зайти в множество интересных мест. Одним из этих мест были аттракционы. Эти аттракционы стали очень позитивным днем в моей жизни, так как я никогда не был в таких больших аттракционах. Каждая из них была огроменным и могло придавать много адреналина. Также благодаря аттракционам мы смогли там познакомиться с многими интернациональными друзьями. Qatarga tayyorlanish jarayonida ham biz boshqa maktabdagi bolalar bilan o'zimizni kuchsiz tomonlarimizda qattiq ishladik va writing qismida ham har bitta tomonlarini qanday qilib javob berish, qanday yondashish, har bitta savolga qanday yondashish, yo stillarni ustozlarimiz birga o'rgandik va bu jarayon juda ham quvnoq edi. Ajoyib edi, chunki biz o'zimizni kuchsiz tomonlarimizni bildik va o'shalarni yopdik. Va Qatarga borganda ham gostinitsada qolganlikda kechga hammasini takrorlab, yaxshilab eslab olib tayyorlandik. O'zi 4 kun shu musobaqa vaqtimiz oldi. Birinchi kuni opening seremoniyamiz keyinchi bo'ldi. Bu shu oddiy o'rtoqlarni topish, shunaqa boshqa davlatlar bilan o'rtoq bo'lib olish, shunaqa dam olish kuni edi. Ikkinchi kuni esa посерьёзный edi, chunki bizda challenge bor edi, bowl bor edi va writing bor edi. Keyin 3-kuni esa shu challenge bo'ldi. Challenge bu shunaqa 120 savol, keyin shunga javob topish kerak va 4-kuni esa u medal olish kunlari edi. Bizda kuboklar berishdi, medallar berishdi, juda ham ko'p tasvirotlar bo'ldi. Boshqa maktablarni ham ko'rdik, boshqa davlatlarni, boshqa flaglarni ham ko'rdik qanaqaligini. Birinchi borganimizda hammamizda hayajon bosdi. Chunki 8 tadan oshiq komanda va bu degani 2400 ta odam. Shuncha ichida bellashib va yaxshi natija ko'rsatishimiz kerak edi. Chunki biz maktabimiz, ota-onamiz va davlatimiz bizga ishonadi. Biz ularning ishonchini oqladik. Qatarda bo'lgan raundda biz juda ham hayajonlandik. Boshqa millat
o'quvchilari, boshqa bizni umuman tanimagan o'quvchilar bilan boshqatdan tanishish, ular bilan til topishish, ular bilan bitta xonada o'tirib debatlashish, ular bilan bellashgan holatda writingni yozish biz uchun juda ham motivatsiya va hayajon bosdi. To'g'risini aytsam, yo'lga borganda o'zimizda ham ishonch bor edi, yetib kelamiz deb, ham baribir ikkilanish bo'ldi. O'yladik, yurtimizni, o'qituvchilarimizni, o'rtoqlarimizni, oilamizni yuzini yorug' qilib kelishimiz kerak deb juda ham xavotir oldik. Lekin Xudoga shukr, o'qituvchilarimizni hammani yurtimizni yuzini yorug' qilib kelish bizga nasib qildi. Debate, writing va challenge qismlaridan 600 ta o'quvchi orasidan top 20 taga kirdik va juda ham ko'p medallar oldik va eng quvonarlisi shuki, O'rta Osiyo bo'yicha barcha davlatlar orasida birinchi o'rinni oldik. Во время дебатов мы попались 2 раза с Кенией и 1 раз с Узбекистаном. Именно самым интересным частью вот этого дебата было то, что ученики из Кении, вместо того, чтобы хлопать как узбеки, как наш традиционно, они делали вот так. Men ustozlar bilan uchayotganimda men hali ham shokda edim. U yoqqa borib ham ishonmagandim. Musobaqa boshlanganda o'zimga sekin o'zimga kelib tushunib boshladim. Men Qatarga borganim chunki Qatar juda ham chiroyli shahar ekan va issiq bo'lishiga qaramay, u yerda har bitta buildingda, ya'ni binoning ichida air conditioner ishlar ekan. O'shan bilan biz hayot kechirdik. Rostida, keyin debatda ham aytib berish, shu dardim qolib ketgan bitta narsada. Biz debat qilayotganlikda bitta bizga qarab o'tiradigan odam uxlab ko'zi yumilib o'tirgandi. Keyin men o'zimni taktikamni yo'lab, ovozimni balandroq qilib gapirib cho'chitib, o'zimni turg'izdim. Menga eng yoqqan taraf shu bo'ldi. O'sha bilan ham yutib ketdik. Birinchi regionalniy raundda men va meni teammentlarim birinchi raundda o'zi общий 25 ta medal oldik. Va biz komandamiz bilan 3 ta kubok oldik. Bittasi overall, bittasi challenge'dan va bittasi bowl'dan olganmiz. Va bu global raundda 2 ta oldim. 2 ta stilla. Bittasi O'rta Osiyodan birinchi o'rin olganim uchun va ikkinchi tilla esa writingdan. Bizning komandamiz Markaziy Osiyoda birinchi o'rinni egallab, yilga yo'llanma oldik va undan tashqari 800 ta komandaning ichidan eng top 25 taning ichida bizning komandamiz ham joy oldi. Registonni World Scholars Cup olimpiadasida qatnashishi bu birinchi safar. Birinchi safarda juda ham yaxshi rezultatlar oldik va u yoqqa borib boshqa olamga tushib qoldik. Juda ham ko'p odamlarni ko'rdik, suhbatlashdik. Introvertlar ekstrovertga aylanishdi. Ular boshqalar bilan til topishga harakat qilishdi. Va shu narsalardan motivatsiya olib, biz oldimizga maqsad qo'ydik. Registon maktabida ham debate klubini ochamiz deb niyat qilib qo'yganmiz. Eng quvonarli taraf shundaki, shu qatnashganlar 35 ta davlatdan 800 tadan oshiq guruhlardan, komandalardan bizning guruhimiz aynan writing qismida 25 talik o'rniga kirdi va bu juda ham ajoyib va quvonarli narsa, chunki bu ayniqsa bu birinchi urinishda, Registon birinchi qatnashishda va u yerda oldin ham qatnashganlar ham bordi. O'shalardan ham o'zib ketib 25 talikka kirdik. Yoshligimdan beri men sportchilarga qiziqasim va ular har doim aytganda havas bilan qarasin. Chunki ular bizning O'zbekiston Respublikasining bayrog'ini ko'taradi va World Scholar Cup'da O'zbekiston bayrog'ini men ko'tardim va bu men uchun katta sharaf. Va menga eng yoqqan qismi, barcha olimpiadani bu yoq qismida ham biz barcha millatlar bilan cultural fair o'tkazdik. Hamma millatlar o'zining kulturasini, madaniyatini, gaplashuvini, suhbatini ko'rsatishdi va u yoqda hamma shunchaki berish uchun narsalar olib borishdi va bir-biri bilan o'zlarining kulturasini almashishdi desa ham bo'ladi. Bu juda ham ishtiyoqli bo'ldi. Hamma juda ham maza qildi va biz muvaffaqiyatli O'zbekiston tarixini, kulturasini, o'zini do'stona mamlakatligini hammaga isbotladik. Biz 25 talikka kirganimiz bu yomon natija emas, lekin biz kelayotgan yil raundida inshaalloh biz top 10 talikka kirib trofi olamiz. To'g'risini aytsam, bunaqa olimpiadalarga hech qatnashmadim va bu olimpiadaga qatnashib, o'zimni ochilmagan potensiallarimni sekin-sekin ochib boryapman. Avvalo bu olimpiadaga qatnashib, biz ko'p turdagi o'rtoqlar va tanishlarni orttirdik. Masalan, bizning olimpiada paytida, ayniqsa debat paytida bizga kinoliklar tushdi,
Hindiston va o'zimizkilar ham tushdi. Eng qiyini hindistonliklar bilan bo'ldi. Chunki hindistonliklar o'zlari tili deyarli native speaker. Ular bilan bahslashish juda qiyin bo'ldi. The World Scholars Cup olimpiadasidan biz jamoaviy juda ham ko'p narsa o'rgandik. Birinchi navbatda jamoaviy ishlashni, bir-birimizni qo'llab-quvvatlashni o'rgandik. Yanada mustahkamladik buni. Men eng o'rgangan narsam bu boshqa o'rtoqlar orttirish bo'ldi. Boshqa millatlar bilan yaxshi chiqishish bo'ldi. Boshqa millatlarning kulturasini, ularni o'rganish bo'ldi. Va albatta bizani o'zimizni bilimlarimiz ham o'sdi. Menga eng yoqqan qismi debate bo'ldi. Debate shunchaki yutish emas, balki so'zla jangi bo'ldi. Juda ham qiziqarli. O'zingizni fikringizni chiroyli, to'g'ri ifodalab berish bu juda ham muhim narsa va aynan shu narsani biz shu safarimiz davomida o'rgandik ustozlarimiz bilan. Ustozlarimizga juda ham katta rahmat aytib qolamiz. Xudo xohlasa Amerikada bo'lib o'tadigan yilda qatnashamiz. Xudo xohlasa u yerda ham shunaqa juda ham chiroyli, muvaffaqiyatli o'rinlarni egallab kelamiz. Впечатления у меня только хорошие, так как такого уровня соревнования были потрясными. И я обязательно буду участвовать в следующих соревнованиях World Scholars Cup. Bu imkoniyatni yaratib bergani uchun maktabga, ustozlarimga juda ham qat'iy minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Biz shun bilan yangi do'stlarni, dunyo ko'rdik, sayohat qildik, xalqaro musobaqalarda qatnashdik va yangi g'oya, yangi fikrlar, dunyo qarashlar bilan qaytib keldik. Bu maktab bizga shunaqa sharoitlar bergani uchun juda ham kattakon rahmat. Chunki men bunaqa World Scholars Cup borligini avval bilmasdim, nimaligini ham tasavvur qila olmasdim, lekin shu maktabga kelib, Registon maktabiga men shuncha katta natija ko'rsatdim. Rahmat. Eng quvonchli narsasi shuki, dunyo bo'ylab 800 tadan oshiq komanda qatnashgan bo'lsa, biz 25-o'rinni egallab, yilga yo'llanma qo'lga kiritdik. Va bu raund Amerikada bo'ladi. Ko'rishguncha.